Yeah. I don't got a reason to lie. They gave me the key to the sky. But I Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz man ismim, menim ismim Ildar. Bu elita, legenda, yengil atletika Shohrux Davlatov. Nomer birinchi marafonchi СНГ da результат 2 soat 7 minut 2 sekund. Shohrux, sizga rahmat. Hozir blitz intervyu qilamiz. Uzr so'rayman, o'zbek tilida xatolar bor. Juda yaxshi, o'zbek tilida gapiryapsiz. Rahmat, rahmat. Boshladik. Choy yoki qahva? Choy. Palov yoki tandir go'sht? Palov. Tarvuzmi yoki qovunmi? Tarvuz. Xo'p. Instagrammi yoki YouTubemi? Instagram. Ay, Adidas yoki Nike? Lenin. Lenin yoki Nike? Lenin. Ah, Long yugurish, yolg'iz yoki kompaniyada? Конечно, kompaniya. Zo'r, zo'r. Intervallar 15 marta 1 kilometrdanmi yoki 30 kilometr long? 15 ta 1 kilometr. One for me. I am not talking to you if you don't have love.